Yer ostidan qimmatbaho va rangli metallarni qazib olishdek o'ta mas'uliyatli jarayon Olmaliq kon metallurgiya kombinatida faoliyat olib borayotgan katta mehnat jamoasini bir oilaga jamlagan desak mubolag'a bo'lmaydi. Bilamizki, konchilarning mehnati juda ham mashaqqatlidir. Ularning ana shu sermashaqqat kasbkorlari va faoliyatini yoritish maqsadida OKMK TV telekanalining tasvirga olish guruhi Angren kon boshqarmasining ko'chibloq konlardan birida bo'ldi. 20-asrning geologiya qidiruv ishlari natijalariga ko'ra birinchilardan bo'lib ochilgan ko'chibloq koniga 1973-yil asos solingan. Kon shartli ravishda 3 ta uchastkaga bo'linadi. Konning bir maromda va samarali faoliyat olib borishida markaziy, Semguran, Uzun uchastkalari alohida ahamiyat kasb etadi. Bugungi kunda ko'chibloqda lahim o'tuvchi, mustahkamlovchi, portlatuvchi, elektrovoz haydovchilari, yuklovchi, tog' kon ishchilari bilan umumiy hisobda 677 nafar ishchi mutaxassislar kondagi jadal mehnat sur'atlarida faollik ko'rsatishmoqda. Ushbu ahil va mehnatsevar jamoa yiliga 160 ming tonnagacha metalga boy rudani ona zaminimiz qaridan olib chiqib, Angrenkom boshqarmasining ishlab chiqarish zanjiriga jo'natadi. Ko'chibloq konining ishchi xodimlari oldilariga qo'yilgan 9 oylik reja topshiriqlarini ortig'i bilan bajarishga erishdilar. Kon kapital ta'mirlash ishlari 109.1%ga, qidiruv ishlari 158.7%ga, kesish ishlari 128.7%ga, tog' kon massasini qazib olish 114.4%ga, lahim o'tish ishlari 120.8%ga, ruda qazib olish ishlari esa 110.7%ga ortig'i bilan bajarildi. 2020-yil sentyabr oyida ko'chibloq koni tog' kapital ishlarini 109.8%ga bajardi. Tog' tayyorlov ishlari 116%ga bajarildi. Ekspluatatsion razvedka ishlari 140%ga, qirqish ishlari 133.2%ga, umumiy tozalash ishlari 124.2%ga, ishlab chiqarilayotgan tog' massasi 111.2%ga. Tog'da lahim ishlarini olib borish 124.6%ga hamda ruda qazib olish 108.6%ga bajarildi. Bugungi kunda bu ko'chibloq konining o'zining hissasini qo'shayotgan uchastkalar bu markaziy uchastkamiz chiqarilayotgan ruda 107.3%ga, birinchi metalimiz 109%ga bajardi. Bundan tashqari uzun uchastkasi 103.3%ga o'zin rudasi ishlab chiqargan bo'lsa, undagi tarkibdagi metal 119%ga bajarildi. Semguron uchastkasi 142.5%ga bajardi. Birinchi metalni 123.5%ga. Umumiy shaxta ishlab chiqarilgan ruda 109.2%ga, birinchi metal 108.7% bilan oyni tugatdik sentyabr oyida. Qanchalik balandparvoz eshitilmasin, bularning barchasi konchilarning fidokorona mehnati samarasidir. Bu yerda ish faoliyatini olib borayotgan konchilarning ko'pchiligi ajdodlar kasbini o'ziga hamroh qilgan bo'lib, sulolaviy konchilardir. Shuning uchun ular o'z faoliyatiga alohida mehr bilan yondashadi. Mas'uliyat va yuqori kasbiy mahorat bu kon ishchilarini ajratib turadigan asosiy fazilatlaridandir. Konda har kim ham ishlay olmaydi. Yer ostida ishlash uchun insonda jasorat, tirishqoqlik, kasbga bo'lgan mehr va tajriba kerak bo'ladi, deydi kon boshlig'i Zoir Xon Latipov. Sohaga kelganimizga endi qarindoshlarim ishlaydi sohada. O'shalarga qiziqib, mana biz ham shu kasb tanlaganmiz. Mana xudo xolasa ishlaganimizga 15 yil, 16 yil bo'lib qoldi. Mana shu sohada ishlayapmiz. Masalan, bitta smenada mana 1 metr lahm o'tamizda, 1 metrdan oshiq bir xillarda. Mana shu perforator PP63 bizga qarshi ish qilishimizga yordam beradi. Mana sheriga mana Miraziz 2 kishi ishlaymiz bitta smenada. Mana shu 7 soatlik ishda mana shu ishlar qilib, xullas naryadni bajaramiz. Ishimizni qiziqarli tomoni endi mana shu vaqtimiz o'tganini bilmaymiz mana shu yerda ostida xullas ishni qiziqligidan ekalamiz sherigim bilan ishlaymiz. Kasbim o'zimga yoqadi. Men ish faoliyatimni 1981-yil ko'chibloq konida tog' ishchisi bo'lib boshlaganman. Bu davomida mahkamlovchi bo'lib ishladim. Hozirgi kunda yana mashinist paydom bo'lib ishlayapman. Vazifam 200 metr pastga odamlarni tushiramiz signal bo'yicha. Chiqishda ham signal bilan tushirib chiqaramiz odamlarni. Ichga kirganingizga 8-inchi yil ketyapti, xudo xolasa. Biz oldin shaxtadami kimlar ishlardi? Todakon boshqarmasida. Keyin 2013-yil shaxtaga kirdik ishga. Keyin mana shu yerda oddiy gorrabochi bo'lib ishladik, bir 3 oy ishladik. Ustozlar Mamadalev Turg'un akani ko'rdim. Elektroz qanday boshqarishi, ruda olib chiqishi. Shu bilan qiziqish shunda paydo bo'lgan. Shu sohaga o'tdikda ishladik.
Koçbuloq konçilari bugungi kunda navbatdagi rejalarini bajarishga kirishib ketishdi. Bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilayotgan bu jamoa shubhasiz yangi marralarni muvaffaqiyatli zabt etadilar.